muslima ayolning vazifalari ayollar liboslarining shar'iy belgilari shariatimiz ayolning hurmatini saqlagan holda libos borasida u rioya qilishi lozim bo'lgan ayolning o'ziga ham boshqalarga ham zarari tegmaydigan ba'zi ko'rsatmalarni aytib o'tgan u uchun lozim ba'zi nozik sifatlarni bayon etib bergan ular birinchidan libos butun tananing alloh taolo ruxsat etgan joylardan boshqa barcha qismini yopadigan bo'lishi lozim ummu salama roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi ahzob surasidagi ushbu oyati karima nozil bo'lgach ansor ayollari boshlariga xuddi qarg'alar qo'nib turgani kabi sakinat bilan chiqadigan bo'ldilar egnilarida qora liboslari bo'lar edi ikkinchidan libos zinat o'rnida bo'lmasligi lozim chunki chiroyli libos tabarruj ochiq sochiqlik bilan o'zini namoyish etish sirasiga kirib qoladi bu esa libosning asl diniy vazifasini yo'qqa chiqaradi tabarruj bu ziynatni ko'rsatish ayol tarafidan o'z go'zalligini ko'z ko'z qilish bo'lib uning barcha turi fitnani keltirib chiqaradi uchinchidan libos ayol bemalol harakatlanadigan va keng bo'lishi lozim u o'z shaffofligi bilan jismni ko'rsatadigan va sifatlab qo'yadigan bo'lmasligi lozim chunki bunday xarir kiyimlar ayolni fitnaga olib boradigan zinat hisoblanadi bunday liboslar haqida rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu dunyoda qanchadan qancha kiyimli ayollar borki qiyomat kuni yalang'och bo'ladilar deb marhamat qilgan edilar ushbu hadis sharif ayollarning oxiratda yalang'ochlar sifatida tirilishidan ogohlantirib jismlarni ko'rsatadigan darajada yupqa libos kiyishdan qaytarmoqda bugungi kunda qanchadan qancha ayollar bor kiyimli yalang'ochdirlar Egnilardagi kiyimlarning tor va yupqaligidan avratlari yaqqol ko'rinib turadi ana o'shalar hadis sharifda ogohlantirilgan oxiratda bo'ladigan qattiq va vaitga duchor bo'ladiganlarga misoldir 4-dan. kiyimda xushbo'ylik ingan bo'lmasligi lozim chunki xushbo'ylik odamlarni o'ziga tortadi qalblarni oshufta qiladi shuningdek erkaklarni fitnalab qo'yadi rasululloh sollalohu alayhi vasallam bu narsaga qattiq turganlar va hatto xushbo'ylanib ko'chaga chiqishni zino turlaridan biri sifatida aytib o'tganlar abu muso ashariydan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam qay bir ayol atir sepib olib bir qavmning oldidan o'tsa va ular ayolning hidini tuysalar bas u zoniyadir dedilar beshinchidan libosi erkaklarnikiga o'xshamasligi lozim bu andoza uzun qisqalik borasida bo'lib shar'iy jihatdan ajralib turishi kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikki toifaning libosidagi o'zaro o'xshash bo'lib qolishdan qattiq ehtiyot bo'lishga undaganlar bu borada ayollarni ham alohida ta'kidlaganlar abu hurayradan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollarning libosini kiygan erkakni va erkaklarning libosini kiygan ayollarni la'natladilar xosatan ayolning erkaklarga o'xshab kiyinishidan ogohlantirganlar ibn abbosdan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam erkaklardan ayollarga taqlid qiluvchilarni va ayollardan erkaklarga taqlid qiluvchilarni la'natladilar yana o'sha kishidan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollarga taqlid qiluvchi hamd erkaklarni hamda erkaklarga taqlid qiluvchi ayollarni la'natladilar yuqoridagi hadislarning hammasi ayollarning kiyinishi va boshqa ishlarda erkaklarga taqlid qilishi harom ekanini bildiradi oltinchidan muslima ayolning libosi kofirlarnikiga o'xshamasligi lozim chunki fojira ayollarning kiyinishi ortida manfur niyatlar yotadi ayollarning har xil modaga taqlid qilaverishi ularni ongsiz ravishda kofiralarga ergashtirib qo'yadi islom shariati musulma ayolga shunday bir alohida ko'rinishni joriy etib qo'yganki unga o'zlaridan boshqa hech kim taqlid qila olmaydi shuningdek u zot sollallohu alayhi va sallam odamlar o'ylab topaveradigan turli kiyimlarni ya'ni moda kiyishdan ogohlantirganlar abdulloh ibn Amr ibn oz roziyallohu anhumdan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi va sallam egnimda sarqqa bo'yalgan kiyimni ko'rib albatta bular kofirlarning kiyimidir uni kiymagin dedilar yuqoridagi hadisdan ham bilsa bo'ladi ki, musulmon kishining kofirlarga taqlid qilmasligi va o'zini ularga o'xshatmasligi shariatning oliy maqsadlaridan biridir muslima ayol barcha ishlarda xususan libos va kiyinish uslubida bu qoidaga amal qilishi lozim bo'ladi 7-dan. libos kiyishdan maqsad insonlar orasida faxrlanish kiyim bilan alohida tanilib turish bo'lmasligi lozim agar kiyimning sifati qimmatbaholigi sabab uni maqtanish uchun kiygan bo'lsa bu shar'an harom amal hisoblanadi shuningdek odamlarning odatiy kiyimlardan ko'ra oddiy va ko'rimsiz liboslarni o'zining taqvodor ekanini bildirish maqsadida riyo ularoq kiyishi ham shariatimizda taqiqlangan ma'lum bir brendning kiyimlarini odamlar orasida reklama qilish maqsadida kiyib yurish odamlarni hayrat bilan o'ziga qaratib dimoqdorlik qilish ham harom ishlardandir ibn umar roziyallohu anhu modan rivoyat qilinadi kim dunyoda shuhrat libosini kiysa alloh unga qiyomat kuni xorlik libosini kiydiradida so'ng o'sha kiyimi bilan olovda lovullatib yondiradi yuqoridagilarning hammasi musulmon ayolning uyidan chiqishdan oldin kiyadigan libosiga qo'yilgan shartlar hisoblanadi ayol ko'chaga chiqar ekan jismining yuz va ikki kaftidan bo'lak qismi aslo ko'rinmasligi kiyimlari o'ta ziynatli xushbo'y uni sifatlab qo'yadigan darajada yupqa va tor erkaklar va kofirlarning liboslariga o'xshagan yoki shuhrat uchun kiyiladigan bo'lmasligi lozim muslima ayolning poyabzali qandoq bo'lishi lozim poyabzal kishilar oyog'iga kiyib yuradigan uni yerning qattiqligi tikan va shu kabi aziyatlardan saqlaydigan libos uni ibtidoiy odamlar oyoqlarni himoya qilish maqsadida ixtiro qilganlar ularning poyabzali o'simliklardan to'qib yasalgan choriq yoki ya teridan tikilgan yoki ya yog'ochni yo'nib ishlangan shippakdan iborat bo'lgan poyabzallar qadimgi madaniyat o'chog'i hisoblangan misrda birinchi marta ishlab chiqarilgan poyabzal kiyishning hukmi hadisi shariflar shuningdek payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sodir bo'lgan amallarning barchasi u zotning doimo poyabzal kiyib yurganlari va boshqalarni ham bunga undaganlarini isbot qiladi oyoqqa narsa kiyib yurish aslida muboh bo'lsada ko'p ta'kidlanganidan hatto mustahab darajasiga yetgan poyabzal kiyishga taalluqli hukmlar birinchi biror uzrli sababsiz bir poy oyoq kiyimda yurish makruh abu hurayra roziyallohu anhu dan qilingan rivoyatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam biror birortangiz ham bir poy kovushda yurmasin uni ikkalasini ham yechsin yoki hammasini kiyib olsin dedilar ikkinchi poyabzalni tik turib kiyish makruh hisoblanadi abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi nabiy sallallohu alayhi va sallam poyabzalni tik turgan holda kiyishdan qaytardilar uchinchi mahsi va kovushlarni qoqmasdan kiyish makruh rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa mahsisini qoqmasdan kiymasin dedilar agar ularning ichida biror zarar kunanda yo'qligini aniq bilsa qoqmasdan kiyishning zarari yo'q bu hadisi sharif anchadan buyon kiyilmay turgan poyabzalga nisbatan aytilgan bo'lishi mumkin vallohu alam to'rtinchi ayollarning o'zidan ovoz chiqaradigan poyabzallarni kiyishi makruh chunki bu yahudiylarning ishlaridan hisoblanadi ayollarning baland po'shnali poyabzallari hukmi bugungi kunda ayollar modaga ergashib yoki boshqa biror maqsadda baland po'shnali poyabzal kiyishga odatlanib qolishdi xo'sh bu borada shariat nuqtai nazari qanday ushbu shar'iy qarashlarni bayon etishdan oldin baland po'shnaning salomatlikka ta'siri va zararlarini tibbiy jihatdan o'rganib o'tamiz shunda uning nima sababdan shariatimizda qoralanganini tushunish osonroq bo'ladi shifokorlarning aytishicha baland po'shna kiyish ikkita xavfli kasallikni keltirib chiqaradi boldir paylarning tortishib qolishi ataskleroz va umurtqa pog'onasining qiyshayishiga natijada bachadonning o'z joyidan ko'chishiga olib keladi qon tomir jarrohlik amaliyoti maslahatchi mutaxassisi doktor muhammad imomning aytishicha baland po'shnali oyoq kiyimlar yassi oyoqlik, tizza va boldir suyaklarning yorilishi hamda qattiq og'rishi murtqa pog'onasining qiyshayishi tog'aylar yemirilishi kabi kasalliklarni keltirib chiqaradi agar ayollar buni chiroyli va xushbichim ko'rinish maqsadidagina kiyadigan bo'lsa o'zi ham bilmagan holda go'zal qomatini buzib qo'yishi mumkin baland po'shnali oyoq kiyim inson tanasidan hech bir a'zoni qoldirmasdan o'zining zararli ta'sirini o'tkazadi oyoqning qadam qismini qiynash unda og'riqli qadoqlar paydo bo'lishi boldir mushaklarning tortishib qolishiga olib keladi bu esa o'z navbatida oyoq barmoqlari terisi ko'chib zamburug' paydo bo'lishiga zamin yaratadi ushbu sabablardan kelib chiqib aytish mumkinki agar uning natijasida jism salomatligiga zarar yetishi aniq bo'lsa ayollarning baland po'shnali poyabzal kiyishi makruh buning ustiga agar ayol begona nazarlarni tortishi va o'zini ko'z ko'zlash niyatida kiygan bo'lsa makruhi tahrimiyga aylanadi chunki alloh taolo vala tabarrojna deb ayollarni ogohlantirgan agar ushbu poyabzalni aldov maqsadida masalan sovchilarga baland bo'yli sarvqomat bo'lib ko'rinish maqsadida kiysa bu holda harom hisoblanadi bundan tashqari bigiz poshnada ayollarning yiqilishi va sog'lig'iga jiddiy zarar yetib qolishi ham bor bo'yi past bo'lgan qizlar avvalo o’zlarga bo'lgan ishonchni oshirishlari uzun bo'lmasalar ham kelishgan va xushbichim deb hisoblashlari lozim aslo ruhiyatni yolg'on ila bulg'amasinlar albatta baland poshna bilan uzun ko'rinishga urinish yolg'on va munofiqlikka olib keladi bu esa pokiza axloqqa zarar yetkazib qo'yishi aniq